Bala tepe 5-6 metr balandlikka ko'tarildi da protiv dejiniga tushdi. Dahshatli avtohalokatda 7 yoshli bola halok bo'ldi. Haydovchiga nega jazo yo'q? Olib bergan kiyimchalarimgacha qolib ketdi, kostyum kiyimlarigacha. Maktabga ham bora olmadi. Suvga borish uchun anhorni kechib o'tayotganlar hayoti xavf ostida qolmoqda. Birovda aravasini so'ragan kelyapti, suv so'raymiz deb. Ularning barchasiga bugun soat 20 da millar dasturida guvoh bo'lasiz.